Bizga eng mehribon odamlar bizning ota-onalarimiz. Biz mehribonlar esa bizning farzandlarimiz. Eng yaqin odamlar. Bu dunyoda rishtasi bor odamlar. Ammo qiyomat kuni mana shular ham qochadi bir-biridan. Qanchalik mehribon bo'lmasin ota-onamiz bu dunyoda ekan birodarlar. Qiyomat kunining dahshatidan ota-ona qochadi boladan. Bola ota-onadan qochadi, aka-ukasidan qochadi. Er ayoldan, ayol eridan qochadi. O'g'il otadan, ota o'g'ildan qochadi. Birodar do'stidan qochadi. Nimaga? Hamma o'zini tashvishdan avora bo'ladi. Ba'zan shu jumlalarni eshitib qolasiz-da, juda kamnamo bo'lib ketding deydi. Ko'rinmay ketding. Qarindosh urug'lar bilan bordi keldiga susayib ketding. Nimaga desa, yozi hamma o'zidan ortmay qoldi deydi. Hamma o'zidan ortmay qolgan kun qiyomat kuni bo'ladi, birodarlar. Bu kundagi o'zidan ortmay qolgan kunimiz u bahona. U dunyoni tashvishiga ko'milganimiz bo'ladi. Haqiqiy o'zidan ortmaydigan kun qiyomat kuni bo'ladi.